haj ibodati uchun Madina Munavvaraga borgan qadrdonlarimiz Madina Munavvarada bo'lgan chog'larida Uhud shahidlarini borib qabrlarini ziyorat qilishadi. Undan tashqari imkoniyatlari bo'lsa Baqi qabristonini ziyorat qilishadi. Undan keyin 50 boshilar boshchiligida Qubo masjidiga boriladi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Qubo masjididagi 2 rakat namoz umraga teng keladi deganlar. Demak, Qubo masjidida o'qiladigan 2 rakat namoz go'yoki umraning savobini beradi. Demak, u masjidga borgan kishi hop 2 rakat tahiyatul masjid namozini o'qisa kifoya qiladi. Yoyinki bu namozdan tashqari agar namoz vaqti kirib qolgan bo'lsa, hop farz namozlarini ham u masjidda ado etadi. Shu bilan ziyorat qilinadigan joylar, fazilatli joylarni imkon qadar ellik boshilarni tartiblariga ko'ra ziyorat qilishadi.